Kurt ishimi buyurishni tishlarga foydasi bormi? Bizning mahalliy kurtlarimiz chakki mahsulotlardan tayyorlanadi va ularning tarkibida kalsiy miqdori nisbatan ko'proq. Albatta, doimiy sut mahsulotlarini iste'mol qilish yoki tuxum mahsulotlarini doimiy iste'mol qilib yurish bu butun organizmimiz, shu qatorda tishlarimizga ham juda foydali. Chunki ularning tarkibida yod bor, ularning tarkibida kalsiy va mikroelementlar bor. Ammo profilaktik jihatdan maxsus gellar bor tishlar uchun tarkibida kalsiy va boshqa mikroelementlar mavjud. Bozor rastalarida sotiladigan qurtlar xilma-xil, ularning shirin, achiq, shur turlari mavjud. Nordon va shur qurtlarni shimish tishlar mikroemal qavatini yemirib yuboradi va bu kariesni chaqiradi.